Kubogi sohibi Toshkentning Paxtakor jamoasi o'tgan yilgi chempionat yakunlariga ko'ra kumush medallar bilan taqdirlangan Qashqadaryoning Nasaf jamoasiga qarshi Super Kubok uchun bahs olib boradi. Yomg'ir ostida kechadigan mana bu kubok uchun bo'ladigan jangni aytamiz. O'ylaymizki, yil davomida jamoalarimiz bizni ajoyib toza maftunkor futbol uchrashuvlari bilan xursand etadi. Kutib oling. Bugungi ishtirokchilar yashil maydonga chiqib kelishyapti. Sardori Yegor Krimets bilan qura jarayonni o'tkazib oldi. Chempion qanday tarkib bilan bugungi uchrashuvni boshlaydi ekranlaringizda. Boshlang'ich tarkibdagi futbolchilar ro'yxati tarkibi. Aslida Paxtakor va Nasaf klublarining o'zaro odatiy chempionat doirasida o'tadigan uchrashuvlari ham dahshatmadi. Yaqindagina jarrohlik amaliyotini o'tkazdi, lekin u soppa-sog' va o'yinni stadiondan kuzatib shogirdlariga ko'rsatmalar berib boradi. Uchrashuvga start berildi. Nasaf hujumga tashlandi. Krefiyev asli Samarqandlik bo'lgan futbolchi, hozir chap tarafdan jarima donchasi tomon to'pni yetkazib beryapti. Derdi yo'qdan to'p o'tib ketdi darvoza. Liga e'tibor qaratyapti. Qaratmoqdasi Oybek Bozorov jarima donchasi tomon kirib bordi. Yaqinlashib keldi, bitta o'yinchini aldadi, zarba berdi, darvozabon qutqardi. Bu uchrashuvdagi birinchi xavfli vaziyat bo'ldi. Standart burchak zarbasi 77-chi raqam hozir barchani o'ziga qarata oldi. Tasvirchimizni esa darvozabonga qaratdi, sababi Sanjar Quvvatov o'zini ko'rsatdi va bu va Nasafning hujumi gol yo'q. Alijonov qutqardi. Ajoyib vaziyat yuzaga keldi. Nasaf futbolchilari Paxtakorni bir muddat qiynamoqda. Ya'ni hozir o'z jarimadan chat. Mana. Oh, qanday vaziyatda. Umar Eshmurodov tomonidan darvoza tomon yo'naltirilgan zarba ikkinchisi. Mana bu birinchi zarba emas, ikkinchisida darvozabon turishda yuqori kayfiyatga yetib kelganligini ko'ryapmiz. Qoyil qolish kerak futbolchilarga. Yuqoridan to'p yetkazib berilyapti, zarba. Ozgina qoldi. Yana Eshmurodov. To'pni darvoza tomon yetkazib berildi. Tezlik oldi. Sardor kirib bordi jarima maydonchasiga. Xavfli vaziyat bo'lishi mumkin. To'pni qaytardi. Lekin himoyachi o'qni qaytardi. Sardor Rashidov kurashdi. Va ajoyib o'ynadi Sardor. Sayfiyev to'pni egalladi, oldinga qarab bormoqda. Uning qarshisida bitta himoyachi Farruh to'xtadi. Sardorga to'pni qaytardi Rashidov. Yaxshi harakat qildi, o'tib ketdi. Zo'r pas berdi Paxtakorning hujumi, zarba. Darvozabon to'pni egallab oldi. Mana boyagi hujum. Azizning zarbasi bartaraf etildi. Sardor Rashidov juda ham yaxshi kirishib ketyapti. To'g'risi, hozircha ortda qolgan vaqt davomida Rashidov bir necha bor yurishlarni amalga oshirdi. Mana bu qattiq harakatlarni faqat olqishlaydi. Marko Stanovich hozir o'zi kirib borishga qaror qildi. Zarba berdi, darvozabon to'pni ushlab oldi. AGMK hatto paxt bu legioner futbolchiga qiziqishlar bo'lgan. Hozir Paxtakorning hujumi. Eren Derdiyok ulgurmadi. Darvozabon vaqtida chiqib keldi. Kecha Abduvohid Ne'matov matbuot anjumanida ishtirok etdi. Bizni akalarimiz 4 yil o'tdi. Ana shu chempionatga ray beradigan kurashni doim yuqori to'lqinda ushlab turadigan jamoa bu Nasaf. Yuqoridan to'p yetkazib berildi. Cherangga to'p yetkazildi. Zarba. Himoyachi qaytardi. Hujum davom etadi. Sardor Rashidov zarba berdi. Lekin noaniq ketdi uning zarbasi. Sardor Rashidov oldingi darajasiga qaytsa bu futbolchini to'xtatib qolib bo'lmaydi. Qadrli do'stlar, dasturlarga ham oldindan kiritilgan, shuning uchun ham Sport telekanalda mana bu uchrashuv Sport telekanal jamoasi tomonidan dunyo bo'ylab kanalida efirga uzatilyapti. Sardor Rashidov jarima maydonchasida va u qanday o'tib ketyapti raqib futbolchilardan, faqat shoshda so'nggi zarbasida.
bor. Hozir esa Sardor Rashidov topni uzatdi. Nematov egallab oldi. Hamrobek bor edi, ketdi. Sabab Alaxli jamoasiga ko'chib o'tdi. Hozir esa Rashidovga to'p yetkazildi. Sardor yuqoridan ko'tardi. Oradan to'g'ri zarbaga aylanib ketdi. Topga to'g'ri ishladi, to'g'ri yondashdi. Hozir esa top Rashidovga o'tdi. Sardor yaxshi vaziyatga chiqib borishi mumkin. Qarshida bitta himoyachi aldab o'tadimi? To'xtadi. Topni yetkazdi. Himoyachiga to'p tegdi. Ancha tezlashdi yomg'ir. Sardor topni yuqoridan ko'tardi. Zarba xavfli. Renderdi yo'qning zarbasiga biroz aniqlik yetishmayapti. Takrorlab qilib ko'rishingiz mumkin. Yuqoridan to'p yetkazib berilgandan Marko Stanovich to'pni egalladi. Aldab o'tdi. Pas berdi Bozorov. Yiqildi. Qoida buzilmadi. Burchak zarbasi. Penalti ishlashga urinib Aziz Turg'unboyev, Sardor Sobirxo'jayev, Turg'unboyev zarbaga tayyorgarlik ko'rdi. Tepdi. Darvozabon ijrosidagi ajoyib sef. Va do'stlar, hozir biroz yomg'ir tezlashgandi. O'yin sustlashgandi. Lekin mana bu zarba o'yinni tezlashtirdi. La bo'ldi, hakam hujumga qo'yib bermoqchi. Yuqoridan to'p oshirildi, hujum davom etadi. Hoppa! Qanday kirib borildi? Hop! Zarba noaniq ketdi. Marko Stanovich hozir yaxshi imkoniyatdan foydalana olmadi. Aslini olganda hozir bilasizmi? O top chizikni tark etmagan edi. Mana shu taymni shovqin bilan boshlagan Nasaf shunday tugatyapti. Birinchi bo'lim oxirida ular juda xavfli yurishni amalga oshirdi va mana bu hujum gol bilan yakuniga yetishgan mumkin edi. Nasaf hujumkor o'ynadi. Birinchi raqamli jamoa sifatida harakat qildi. Ikkinchi taymni o'sha o'rtalarga kelib, undan keyingi qismida Paxtakor hududiy ustunlikka erishdi, hujumlar tashkil etdi, zarbalar berdi. Hozir esa Farrux Sayfiyev yaxshi yurishni amalga oshirdi, jarima donchasi tomonga kirib bordi, himoyachilar esa to'pni qaytardi, yana Farrux yuqoridan to'pni yetkazib berdi. Zarba, gol! Chiran gol urdi va Paxtakorni hisobda oldinga olib chiqdi. 1-0 va futbolchilar golni mana bunday tarzda nishonlashga qaror qilishdi. Ha, qiyin o'tayotgan kayfiyatda nishonlanmoqda gol. Dragon Chiran o'zini ko'rsatishga muvaffaq bo'ldi. Hammasini Farrux Sayfiyev mana bu tarzda amalga oshirdi. Juda ham yaxshi uzatma edi. Top Turg'unboyevdan o'tib ketdi. Himoyachilar 8-chi raqamni chalg'ituvchi harakatidan keyin topni mana baland sakragandan keyin bir muddat o'sha his etishda kech qoldi. Ya'ni Dragonni yopa olmadi. Cheran esa topni mana shu tarzda darvozaga hozir esa Sardor Rashidovdan cross qo'rishimiz mumkin. Qanotga yetkazib berildi. Yaxshi uzatma. Oybek Bozorov o'ng tarafda to'pni egalladi. Markazga ko'tardi. Zarba himoyachi qaytardi. Sobirxo'jayev tepdi o'tgan uchrashuvda. Kubok sohibi sifatida chempion Paxtakor bilan o'ynab 4-2 hisobida g'alaba qozongan. 2014 yili kubok va chempion sanalgan Bunyodkor oliy ligada 2-chi o'rinni egallagan jamoaga qarshi bahs olib borgan hozir xavfli hujum. Mana shu musobaqada g'olib bo'lgan Navbahor, Bunyodkor va Nasaf jamoalarida bittadan chempionlik bor. O'sha Superkubokda Paxtakor esa bugun hozir Rashidovning zarbasi. Himoyachiga tegdi. Rashidov yuqoridan to'pni yetkazib berdi. Zarba yerda yo'qdan va darvozabon to'pni hozir maydon tashqarisiga chiqarib yubormoqda. Yana bir marta Sardor Rashidov burchak zarbasini amalga oshiradi mana. Bu safar topni birlariga yetkazdi. Yuqoridan to'p oshirib berildi, markazga qaytarildi. Mansur Ismoilov yaxshi harakat qildi. Bozorov chap tarafga o'tib o'ynayapti. Yaxshi pas, xavfli hujum, zarba, noaniq. Masofa juda kam qolgandi hozir.
Zahiriddin boshlandi. Zarba noaniq ketdi. Gen bo'ldi. Mana 79-dakikada u safga qo'shildi va bu orada Nasaf hujum uyushtirdi. Chara maydonchasiga kirib borildi. Darvozabon vaqtida chiqib to'pni ushlab oldi. Ko'ramiz yana bir marta. Uncha xavfli edi hujum. Chara yaxshi o'ynadi. Muhiddinov chara maydonchasiga kirib boryapti va u to'pni markazga qaytardi. Kashetdan keyin darvozabon to'pni egallab oldi. Superkuboklardagi o'zaro o'yinlarda zarba xavfli. Nasaf futbolchilari hozir hisobni tenglashtirishlari mumkin edi. Shohmalik Komilov darvoza tomon zarba berdi. Biroz noaniq ketdi uning zarbasi. Farruh Sayfiyev kirib boryapti jarima maydonchasiga, o'yinchilarni aldadi, pas berdi. Ishmurodov to'pni qaytarib yubordi. Bozorov bor jamoada 93 daqiqa. Yaxshi o'tib ketdi hozir. Ko'ramiz, oldingi to'p yetkazib berilyapti. Baribir bu yerda bo'y ko'p narsani hal etdi, lekin Anzur to'sgandek ham porindi yo'lni. Yo'q, bu endi hakamga havola. Qadrli do'stlar, uchrashuv bosh hakami Vadim Akish hushtak chalib o'yinni yakunlab berdi. Paxtakor jamoasi o'z tarixida birinchi marta O'zbekiston Superkubogida g'alabaga erishdi. Shuncha payt urinishlar muvaffaqiyatsiz bo'lgandi. O'zi bu musobaqa muntazam o'tkazilmaydi. Bu Superkubog uchun bahs muntazam.